Assalomu alaykum do'stlar, zdravstvuyte, друзья. Mana bugun 18-aprel, biz Olmaliq shahrining Oydin dehqon bozorining oldida lavha tayyorlash jarayonidamiz. Xabaringlar bor ijtimoiy tarmoqlarda 2-3 kun oldin bu yerda bozori oldidagi hududida yoyma rastalarda fuqarolar tijorat ishi bilan shug'ullangan bu yerda soliq idorasini 3 xodimi tomonidan ushbu fuqarolarni mol-mulkini savdo qilayotgan, ruxsatsiz savdo qilayotgan mol-mulklarini kuch bilan olib qo'yib, mashinaga joylashtirib va fuqarolarni haqorat qilgan lavhalar ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Kuch ishlatgan holda buni ketidan ertasi kuni O'zbekiston Soliq qo'mitasini raisi tomonidan ushbu holat bo'yicha munosabat bildirildi. Ushbu bayonotga binoan raisi avjiga asosan 11 ushbu 3 soliq idorasi xodimlaridan tashqari 11 rahbarlar o'zini lavozimidan ozod etildi. Bu bayonot bo'yicha faqatgina bizga xabarimizga asosan 3 xodim ushbu lavhada tushgan 3 xodim ishdan bo'shatilgandan keyin qaysi mutasaddi rahbarlar bo'shatilgan haqida to'liq ma'lumot berilgani yo'q. Bizga kelgan ma'lumotlarga asosan ayniqsa shu Olmaliq shahrini to'g'ridan-to'g'ri javobgari soliq idorasining rahbari o'zini joyida hozirgi kungacha qolmoqda. Biz shu masalani hozirgi vaziyatni birinchi o'rganish joyida o'rganishga chiqdik. Mana yana raisining munosabatidan so'ng kuni kecha Olmaliq shahri hokimi ham shu joyga yetib keldilar. Vaziyatni o'rgangan holda rastalardagi yoyma ishlaydigan fuqarolarga sharoit yaratish maqsadida hozir lavhaga tushirildi. Yengil yopiq konstruksiya o'rnatilib, ularga sharoit yaratilib berildi va shu haqida lavha tayinlangan, lekin bozor ichida faoliyat yurgizgan tadbirkorlar tomonidan e'tirozlar paydo bo'ldi, chunki ichkarida rastalarga patta puli, ijara puli to'lagan tadbirkorlar ko'chada ijara pulini to'lamasdan faoliyat yurgizayotgan yoymachilarga ushbu sharoit yaratilib bergan haqida noroziliklarini bildirishdi. Shu masalada hozir biz Olmaliq shahri matbuot xizmatiga murojaat qildik. Hozir joyiga yetib kelishadi. Biz shu bozori tashqi ko'rinishi, hozirgi bozordagi bo'layotgan holat, ichkaridagi rastalar joylashuvi bo'yicha lavha tayyorlash jarayonidamiz. Bizga yana qo'shimcha kelgan ma'lumotlar bo'yicha 2016-yil O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni bo'yicha Olmaliq shahridagi dehqon bozorlarini rekonstruksiya qilish, qayta rekonstruksiya qilish bo'yicha ko'rsatma bo'lgan. Bu yerga sobiq Olmaliq shahri hokimi tomonidan ushbu rekonstruksiyaga 14 milliarddan oshiq pul mablag'i ajratilgan. Shu masalada ayrim tadbirkorlarning e'tirozi tushmoqdaki, ushbu rekonstruksiya jarayonlari to'liq byudjet pullari to'liq o'zlashtirilmagani haqida, ushbu bozori hududidagi rastalarni tadbirkorlarga sotilgani, tadbirkorlar tomonidan o'zining mablag'i hisobidan ko'p rastalarga pul xarajat yig'ilgani haqida ma'lumotlar tushdi. Shuni o'rganish bo'yicha biz mutasaddi bozor ma'muriyatiga hozir murojaat qilamiz. Shu bo'yicha hozirgi to'liq lavhamizni keyinchalik chop etamiz. Shuni kuzatishingizni so'raymiz. Mana biz hozir Oydin dehqon bozorini chap qanotida mana shu yerda trotuar yo'laklarida fuqarolar endi bozorga endi qaysi sabab bo'yicha bozor hududiga kira olmaganini biz hozir aniqlik kiritamiz. Shu hududda ko'pgina yoymachi fuqarolar savdo qilib kelgan. Bu yerda ayrim ma'lumotlarga qaraganda bu ko'chadagi yoymachilardan ham bozor rahbariyati patta pulini to'lovini ham kunlik olgan degan ma'lumotlar tushmoqda. Shu holat bo'yicha bu yerda soliq idorasi yuqorida berilgan rahbariyatni ko'rsatmasiga binoan bu yerda yoymachilarni haydash taraddudini kechirgan. Shu yerda fuqarolar, shu ijtimoiy tarmoqda tarqalgan fuqarolar bu yerda 2-3 ayol o'zini yuki bilan yo'l narigi betiga o'tgan holda qochayotgan paytda ushlab, mol mulki olib qo'yilgan va mashinaga solinib va ayollarni sudragan holatlari ham mana shu hududda sodir etilgan. Ayrim tadbirkor va ko'chma savdo qiluvchi fuqarolarning gapiga hamda sobiq
ushbu dehqon bozorida faoliyat yurgizgan tadbirkorlarni ma'lumotiga qaraganda, bu yerda bozori ichkari hududdan tashqari tashqarida ham ko'p savdo qiladigan mana shu odamlar yo'lagi, bozor atrofi, mana shu hududlarda savdo qiladigan fuqarolar kunlik patta pulini to'lab kelgan. Lekin kunlik tushumi bu davlatni g'aznasiga tushmagan degan 3dan 1 qismi g'aznaga tushgan, qolgani o'zlashtirgan degan ma'lumotlar yetib kelmoqda. Buni bu haqida biz qo'shimcha surishtiruv o'tkazamiz. Bu ma'lumotlar endi faqat og'zaki. Kunlik bitta katta yig'im puli bo'lib olib borilgan. Ayrim tadbirkorlarni vajib bo'yicha ichkarida joylarni olish juda qiyin tartibi, chunki rastalar ijara pulidan tashqari tadbirkorligi sotilgan degan ma'lumotlar ham bor. Shuning uchun fuqarolar hammasi ham ichkarida bozorda hududda faoliyat yurgizishga imkon bo'lmaganligi uchun mana shu ko'chada tirikchilik yuzasidan savdo qilingan. Sharoitlar to'la-to'kis tadbirkorligi faoliyat uchun yaratilib berilmagan. Shu masalada hozir ichkari bozor tadbirkorlar va ko'chada mana shu rastalarda ishlaydigan tadbirkorlar o'rtasida kelishmovchilik ham bo'lib, mana hokim Olmaloq tumani hokimi bozori chetida joylashtirgan yopiq rastalarni ham tadbirkorlar tomonidan e'tiroz bo'lgandan keyin u rastalar ham bir kundan keyin olib tashlangan. Shu masalada hozir bozor rahbariyati bilan murojaat qilamiz. Marhamat. Bitta sumkada yukimiz bor-da, masalan. Odamlarni magazinga ham o'sha patent, bitta sumkasi borgan o'sha patent. Bu yerda odamlar haqqoniyligi yo'q. Masalan, meni davlat tomonidan yakka tadbirkor ochib, hammaga patent bir xil. Bitta sumkasi borgan ham o'sha patent. Bir magazin yuki borgan ham o'sha patent. Haqiqatan men aytaman, bitta sumka bilan obrotga bo'ladimi? Bolalarimga yeyishga bo'ladimi? Meni boquvchim yo'q. Magazinda yukka bersak, magazinga ham arendaga pul kerak. Kamida 4000 rasvod qilishim kerak magazinda. O'tirib bozor qilish uchun. Bozor atrofi ichkarisida bir qanaqadir kichkina yoyma, yopiq mana bunaqa hududlar qilinmaganmi? Qilib berdi. Qayerdan deng? Umuman odam bormaydigan, daromad tushmaydigan. Nega bu yerlar tashlandiq yotibdi deb so'rasangiz, chunki o'tgan odam ham bormaydi. Bu yerga odamlar o'tirmagan. Bizga o'sha yerdan chaqib beraman dedi. Orqa tomonida. Ha, bu bozor chap tarafida, o'n tarafida joylar yo'qmi? Qilib beraman deydi, nima qilding, qilding, qaytarib oldi. Mayli, o'sha yerga bir sumka yukim bilan borib o'tirsam o'sha yerga. Javob qilib berganak, menga patta ber deydi, to'g'rimi? Patta ber deydi, keyin naloglar keladi sizlarga. Ha, biz men aytayapman, bizni bitta sumkada yukimiz bor, faqat nonga chiqarib yeymiz. Biz ot minib yotganmiz yo'qmiz buni sotib. Va endi to'g'ri gapingiz, mana endi hozir bitta mana bitta davlat idoralari hozir bosh vazir ham Olmaliq anaqa zavodiga borayotgan ekanda, mana shu yo'l o'sha odamlar yuradigan yo'l edi, savdo qilish birinchidan noqulay, ikkinchidan chiroyli emas. Ipodromlarga borganmisiz? Ipodromdachi mana shu yerda katta yo'lda mashina yuribdi, yarim metr bu yerda odamlar daji manaqa yo'qki, mashina bilan odamni ajratib berib turadigan. Hech narsa yo'q, odamlar savdo qilyapti, mashinalar o'tib yotdi. Ha, bu yer bizdan qancha yo'l, biz birovga zararimiz tekkan. O'g'irlik qilaylik, bu yoshimizga to'g'ri kelmaydi. O'g'irlik qilmasak, shu masalani hokim bir yechimini topishga bozor rahbariyati bir harakat qildimi shu narsani? Yordam berib, qanaqadir bir mayli mana shu yo'l edi, mana sal bozorga yaqin, mana bu bo'shro joyda chiroyli qilib. Qayerdan qilib beraman? Bu yerga bor-ku, mana mana Qo'qon bozor bu yoq tomonidagi yo'lakdan kecha nimalarni qo'ydi, zontiklarni qo'yib, o'sha yerdan joy qilib beraman dedi. Ha, xo'p dedik, itga ham ko'ndik. 100 mingdan qo'yaman dedi, mayli dedik, bittasini ham qilamiz dedik. Hammasini biza to'lovini qilamiz dedik. O'shanga yarasha obrot qilib, qilamiz. Biz ham ko'chada ayollar sarson bo'lib o'tirishni xohlamaymiz. Undan kelsa cho'chib o'tirish uchun yurak qolmadi. Shuning uchun biz o'shani aytdik. Aytdik-da, hammamizga joy ajratgan joyida ichkaridagi ayollar chiqdi-da to'polon qildi-da. Ularni gapi bilan hokim ham, bozorga ham. Sizni bir magazin yukingiz bor. Va bu sizga boradi. A, pulimni ozda chicha yuki bor ekan. Endi bular juda sizlar yuk anaqa savdolarni olib kelmasak demadi. Qo'ygandan keyin uni yig'ishtirib tashlashdi qaytib. Yo'q, bozor chap qo'lida bo'lgan joymi? Yuraverishida bo'lgan. Yuraverishida chap. Yig'ishtirib tashladi. Biz ham nalogga borib kelganimizcha aka, o'sha tuzab qo'ygan joylar yo'q. Mana bozorchilarga bozor. Keyin narxga sildi. Bittachina kelib sal ichkariroqqa qo'ydi. Etga bir ayol chiqdi, men bu domni sotmaganman. Men etga yaqin magazin ochaman. Shetga turaman. Keyin qahoraga aytdiki, yo'q dedi. Betga dedi,
sen kadastr bo'yicha o'zingni joyingda turasan, sen uy sotib olgansan, bet sotib olmagansan dedi. Betga turish kerak dedi. Shundan janjal o'p ketdi, bir idishchi ayol bor ekan, bizni yomonam haqoratlab tashladi. Ikkita magazinda yutib ko'rdi. Ikkita magazinda bittasidan kiyib olgan. Mana u deb teng kelyapti. Bitta odam gapirgani bitta ikkita magazinda yutib bor odam, bitta sumkada yutib borga ko'rolmayaptida. E mayli sen ham o'sha biz ham vaqtidachi bitta hadam qochib bozor qilmaganmiz. Dokument qilib kak polojdan ishlaganmiz biz ham. Mana biz 21 yil bozor qilganmiz o'zim. Dokument qilganmiz ham, bozor qilganmiz ham biladi odamlar. Endiga kelib karantindan chiqib kelib biz endi hozir yuklarimiz yo'q, manaqa juda katta pulimiz yo'qligi uchun bola chaqadan qorin ortirib anaqaga tovarga tashalmaganimiz uchun bizda o'shanga yasa daromad bo'lmadi. Endi oz-ozdan ko'tarilarmiz desak, aloqaga bermayapti, tezlik bo'lib bozor qilishga. Endi ikkita magazin bor odam bitta sumkada bor yukni ko'ra olmasa, shular ham biz bir paytlar bizga yelka-yelka bozor qilgan. Teng teng edi shular ham biz bilan. Nega yo'q? Qancha taxminan qancha odam ishlagan mana shu yoymachi bo'lib, 50 ta 60 ta odam ishlagan. Qancha? Masiyat, mash holat bo'lguncha. Yo'q, 50 ta 60 ta emas, to'g'risi bir 10 ta 15 tamiz bor xolos. 10 ta 15 ta. Bunday ko'p emas, lekin bular. Ular aytayapti, "Voy" dedi, "Bularga joy qilib bersangiz, bizga odam kirmaydi." Banda. Ha, biz bir sumka yukimiz bo'lsa, ne, nima uchun bizdan senikini biz olib qo'ya olmaymiz? Senda bor narsa bizda yo'q. Sen magazinsan, ha, biz sen nimapti? Kichkina yoyma bozorchi biz. Nima savdo sotib qilasiz siz? Ha, bu maska sotadi. Mana shu xolos. Siz sochiqcha, sochiqli sotib qilasiz. Bu nimaqa sochiq? O'zimiz ishlab chiqarib, nonchkalamiz sotamiz. O'zimiz yaqalab mana chiqalar bu qonda vodiyda sinim tikadi, men sotaman aka. Bizga aytyapmiz, hatto o'sha bozor kunga ham aytdikda, biz ham ostanovkani orqasini bering, mayli o'sha tekshiruv kelganda biz ham o'sha qonun qoidani tushunamiz. Olib turinglar desa, olib o'sha kuni chiqmaymiz ham darajada savdoga aka. Chiqib unaqa qilmaymiz, ularga ham gap tegizdirmaymiz. Hamma sharoitiga xo'p deb ko'nyapmiz, iloji yo'q, ko'chaga chiqyapmiz. Mana, xudo xolasi shu masalani o'rganib chiqamiz, sizlarga omad, sabr, toqat. Tarsa bor, hujjatlar hammasi joyida turibdi, bor. Bu hokimiyatda. Hokimiyatda, hammasi hokimiyatga taqdim qilganmiz. Buni qumush ekspertizasi ham o'tkazgan, ekspertiza ham qilingan. Faqat hokim tekshirib chiqib, qabul qilish kerak bo'ldi. Hokim ush hamma ekspertiza qo'l qo'yil bo'lgan. Tekshiruvdan, demak, tekshiruvdan o'tib bo'lgan. Tekshiruvdan, ekspertizadan o'tib bo'lingan. O'tib tasdiqlangan, joyida o'rgangan, mer hammasi bo'lgan. Hokimni faqat o'zi hokimi qo'y. O'zi konstruksiyalar nimalar bo'lgan, rejalashtirilgan qisman. Ayta, qisqacha aytasiz. To'liq bozor tushganmi yoki qo'shimcha imoratlar qurilishi kerak bo'lganmi? To'liq bozor tushgan. Bu eski imoratda qaytadan remont. Bu bozor atrofidagi hammasi shaxsiy do'kon bo'ladi. Ha, bu xususiy. Shaxsiy, xususiy. Bozor ichida konstruksiya bo'ladi. Navis. Yo'q, navis orqadagi navisi o'zi bor edi. O'sha aptekasi tagidagi qurilmaga bor, bo'lsa boshqa tomon. Keyin bozor orqasida bo'sh hudud bor ekan, shu yerga ham qo'shimcha qurilishni rejalashtirgan. Qo'shimcha qurilishi, o'tda qo'shimcha qurilish bo'ldi, o'pindisi yopildi. O'pdagi bozorimiz bor, o'sha qozilib, yana ishlar chalishlar qolib ketgan ishlari bor, pul yetmay qo'yadi, o'zimiz olib turamiz. Hozir bozor mana bu holatdan keyin mana bu rastalar soliq idorasi tomonidan qo'yildimi, yengil konstruksiyali haligi? Yengil konstruksiya qo'yilgan edi. Oldirib tashaldi. Ama itiroz, tadbirkorlar itiroz etdi. Endi hozir shu masalani mana hozir men rastalar yoyma savdo qiladiganlik qanaqa qulaylik yaratish bir ishlari borilmoqdami qanaqa? Takliflar bo'lganmi? Bizlarga taklif berdik. Arqada joy berdik. O'sha orqa bozor orqa tarafida. Bozor orqa tarafida bir so'm patta pul ham undirish kerak emas dedik. Mas o'tmas. Yo'lakda o'tirib, o'sha yerda o'tiringlar deb. O'tda qanaqa qulayliklar yaratib berdingiz? Hamma qulaylik bor. Men bularga yopiq rastalar, hali navesi bor rastalar. Navesi bor rastalar. Bular tadbirkor shu mana yoymachiga qo'ndimi shu shartga? Qo'ndi. Bular qo'nmadi. Biz u yoqqa dedik kirmaymiz. Uzoq ichkari, savdo qilishga. Ham hozir hujjatsiz chaqa shartnoma qilib bo'lmaydi, bilasiz, bular patent ochish shart. Chunki kichkina narsamiz bor do'stlar. 200 ming so'mlik narsasi uchun patent ochish. Patent ochish. Yo, unga patent obязательно yakka tartibda ochish kerak, ya, ochish kerak. Boshqa qanaqadir yo'l yo'q. Lubo bozor ichidagi mana bu oziq-ovqat sotadigan anaqa mol hammasi patent qishloq xo'jaligi ham. Qishloq xo'jaliklarining o'zi spravkasi bor. Ha. Apel sitrus sotadigan, non sotadigan, meva-chevo sotadigan hammasi patenti bor. Ha, patenti bor. Mana biz ruxsat bersangiz bozor bir aylansak, mana.
mana videolar qoladi. Mana mana shu hududga soliq idorasi tomonidan shunaqa zontli yengil konstruksiyali do'konlar qilingandi. Uy egalari hamda bozor tadbirkorlari rastasi botarib e'tiroz bildirgani uchun ertasi kuni ushbu rastalar olib tashlangan. Chunki bu yerda yo'l yong'in xavfsizligi to'g'ri kelmagani uchun mashinalar o'tishiga qiynalganligi uchun bu yer bo'shatilgan. Bitta savolim bor. Bozor asosan dehqon bozori, bu yerda kiyim-kechak, buyum ham sotadigan hammasi bor. Yo'q, dehqon bozori bu chansi bozor. Bitta pul yig'ilmaydi. Ularga pul yig'ilmaydi. Bu bozor, bozor ma'muriyati bor, to'g'rimi o'zingiz? Aksiyadorlik jamiyati bor-ku. Bu nomlanish qanaqa aksiyadorlik jamiyati? Bozor dehqon bozori deymiz. Nariga ichkaridagi bozor ham sizga o'sha aksiyaga qaramaydi. Bu yerda faqat dehqondan tashqari yangi mol bozori ham bor. Bu orqa tarafda boshqa bozor. Mol bozor bu yerda emas. Mol bozori ha, ichkari. Bu taraf kiyim-kechak u boshqa. U boshqa shaxsiy. U ham bozor, boshqa ma'muriyat. U ham boshqa ma'muriyat. U ham emchizi ular kelib shaxsiy bozor hammasi. Sizlarga faqat oziq-ovqat. Oziq-ovqat. Mana mana shu rastalar qo'yilganda shu kuni. Olib tashlandi chunki. Chunki bu yerdan tadbirkorlardan e'tibor olishdi, bu tadbirkorlardan e'tibor olishdi hammasi. Ijodsiz yo'q narsa bari arzon sotadi bizga to'g'ri kelmaydi dedi. To'g'ri endi patent to'lamagan, ijara puli to'lamagandan keyin to'g'ri qonunchilik ish to'g'ri keladi. Alo. Sizni bular. Atrof hammasi chasni turilgan narsa buni pastdagi rasta qolgan o'ziniki. Tepasini apishvat qilgan bular. Tepasini apishvat qilgan. Kechirasiz. Bozori hududi qancha kvadrat? Bir gektar. Bir gektar. Ana shu ikkita navez rekonstruksiya qilingan. Bu boshqa bu bannerlarni alaqalar qo'yilgan yangi. И mana magazinlar qurilgan, mana atrofda bularga uchta, bularga uchta. Prilavkalar qurilgan. Prilavkalar o'zi bo'lganmi, eski prilavka? Bu o'zi bo'lgan. Ha. Nalarda qurilgan. Shu qurilgan imorat ana qaraysiz, ko'rsatyapsiz. Mana bu ham yangi qurilgan. Yo'q, bular hammasi chastni. Bu chastni. Ha. Sizlarga ajratilmayapti. Pulim mablag' faqat mana bunga yo'naltirildi. Faqat mashina mablag' ajratilgan. Bundan tashqari yana mana. Bu mana shu mana magazin tomonda 3-6 ta magazin yangi qurilgan. Bular bu ijarada faqat. Mulkdor emas bular. Yo'q, bular ijarada. Bozor ijarasi. Mana bu rastalarga qancha to'lov olinadi? Masalan, ijarasi bormi, patenti bormi? Patenti bor. Kunlik patenti. Kunlik patta olinadi. Kunlik patta. To'yiga qarab qancha misol 1 kvadrat metr qancha hisoblanadi? Bu ishni ko'ra 2000 so'm. Ha, hamma har xil bo'ladi. Hammasi har xil, anaqasiga qarab, sabzavotga qarab. Mevaniki 15 ming, sitrusniki 20 ming, nonniki 9 ming. 1 kvadrati, to'g'rimi? 1 kvadrat emas, 1 metri. 1 metr, birga bir, birga bir bo'ladi. 1 metr. Yana qanaqa bundan tashqari qo'shimcha ishlar rejalashtirilgandi shu loyiha bo'yicha? Qo'yg'ozimizda ko'rmayotgan joy narsalarimiz. Atrofni obodonlashtirish kirganmi? Obodonlashtirish yo'q. Bu yerda o'zib bozorimiz anaqasi maydoni qisqa bo'lgani uchun qolgan atrofda joy yo'q bu yerda. Mashina turargohlarga maxsus joylarimiz bormi? Maxsus joylar, ko'chada obodonlashtirish, ikkita ko'chada o'sha boyqurgan gazonlar. Bozor atrofida avtoturargohlar joyi bormi o'zi? Avtoturargohda bitta ozginagina joyimiz bor. Chunki ko'rib turibdiki, yo'l narigi betda ham bu yoqda ham zich avtobus marshrutkalar juda. Asosan avtostansiyaga kiriladi. Avtostansiya yaqin joylashgan. Ichkaridagi bozori qislaga qaraydi va shahar ichidagi, to'g'rimi? Qarshatadi. Olmaliq ichida ham katta bozor bor ekan. Ha, dehqon bozori? Ha. Mol bozorimi? Mol bozor. Mol bozor bir kun ishlaydi, bizga qaraydi. Sizga. Dehqon bozori ham bor. Ha. Bu ham sizga direktsiya. U degan susta qilinmagan, shahar bozori ichidagi bozor. Barcha hujjatlarni hokimiyatdan mana shu taqdim qilgan bo'lsangiz, shu yerdan olamizda. Chunki rekonstruksiya bo'yicha savol juda ko'p. 14 milliard pul endi kichkina. 14 milliard emas. Qancha? 9 milliard. 9 milliard. 8 milliard, 8 milliard qancha million? Ha, 14 milliard emas. 14 milliard. Bu noto'g'ri informatsiya. Noto'g'ri informatsiya. Shunda endi siz o'zingizdan eshitganmiz, ana qildingiz. Bo'ldi, siz ham ishdan qoldirilmanglar. Rahmat sizga. Okay, tanishganimdan xursandman. Yaxshi ishlaysiz. Yaxshi ishlaysiz. Xo'p, okay. Salomat bo'lasiz. Hozir biz mana yo'l yoqasidan Oydin dehqon bozoridan kirdik. Mana shu mojaro bo'lgan joyi tarafda bozori chap biqinida yoymachilar masalasi hozir yo'q, ko'chada ishlaydigan. Bularga soliq idorasini rahbariyat tomonidan
janjaldan keyin rastalar qo'yilgandi, yengil konstruksiyali rastalar. U rastalarni bozori tadbirkorlari hamda bozorga yaqin turgan fuqarolarning e'tirozi munosabati bilan hamda yong'in xavfsizligi avtomobillariga o'tish qismi to'silganligi uchun ertasi kuni Olmaliq shahri hokimligi tomonidan olib tashalgan. Bu yerda ko'chada yoymachilarga shu qulaylik yaratish maqsadida mana bozor birinchi yo'l yoqasidan Dehqon Oydin bozori, undan keyin Qo'qon bozori ekan, kiyim-kechak bozori, undan keyin mana Faiz Baraka majmuasi, bozor majmuasi, bu yerdan kiyim-kechak savdo qilinar ekan. Ularga tadbirkorligi, yoymachiligi ko'chada mana shu joylarga ichkari, yo'ldan ancha ichkarida joy qilib berish taklif qilingan, lekin ko'chada yashaydigan fuqarolar bu yo'ldan uzoqligi, savdo-sotiq qilishga noqulayligi uchun shu taklifga ko'nishmagan. Shuning uchun biz hozir bozor rahbariyati bilan gaplashgan holda shu masalada nima ishlar qilinayotgani haqida so'radik. Endi bozor rahbariyati mana shu faqatgina shu hozirgi bozorni orqa qismida bo'sh o'rin joylarga, yo'ldan uzoqroq, ichkari bo'lgan joyga hech qanaqa to'lovsiz, hech qanaqa pattasiz bularga yengil konstruksiyali shu naveslarni qilib berishni va'da berdi. Agar tadbirkorlar ko'chada endi ishlayotgan yoymachi fuqarolarga qo'nsa. Endi bu yerda e'tiroz nimadan kelib chiqmoqdaki, bular yoymachilar patent ochish, agar bozor hududida bozori ishlashga imkon yaratilish uchun ular yakka tartibli tadbirkor faoliyatini ochish kerak. Bu oylik to'lov bor, majburiy. Hamda patent to'lagan holda kunlik chipta to'lab bu yerda faoliyat yurgizishi mumkin. Lekin yoymachi, hozir ko'chada suhbat qilgan yoymachi fuqarolarimizdan bular aytdiki, bizada deydi, savdo qilib yoyma shakl sotayotgan narsalarimiz bir sumka ham bo'lmaydi. Bu yerda o'zimiz tikadigan bolalar kiyimi, o'zimiz tikadigan prostina, mayda-chuyda narsalarni savdo qilamiz kunlik ro'zg'orimizni olib borish uchun. Lekin biz hozir patent ochsak, oyiga 300 mingga yaqin patent to'lovi bor. Yana kunlik patta to'lasak, bu deydi bizani kunlik daromadimizni, oylik daromadimizni ham qoplamaydi. Shuning uchun bizga iltimos rahbariyat tomonidan shu bozori yo'lga yaqinroq joydan bir sharoit yaratilib berilsa, obodonlashtirish umumiy bozori ko'rkini buzmagan holda ishlashga tayyormiz. Bizani chunki kunlik ro'zg'orimiz yetadigan kichkina ozgina miqdorda mahsulot sotamiz. Bizga katta bozor hududidan yakka tartibli tadbirkorlik faoliyatini ochib ishlashimiz uchun bizga deydi to'g'ri kelmaydi degan iltimos bilan tushdi. O'ylaymizki, shahar ma'muriyati bu masalani qaytadan o'rganib chiqqan holda o'zini bir ijobiy halini masalani yechishda yordam beradi degan umiddamiz. Rahmat. Mana biz hozir Oydin, Olmaliq Oydin Dehqon bozorini chabiqini joylashgan ko'p qavatli aholi yashaydigan punkti o'rtasida hovlisidamiz. Bu yerda mana ko'rganingizdek bir avtoulovlar uchun joylar kamligidan aholini yashaydigan hududiga kirib mana avtoulovlar mana shu yerda yig'ilgan ko'p mashinalar. Hozir bozor rahbaridan so'raganimizda bizada bozor kichkina bo'lganligi uchun bir kichkinagina avtoturargohimiz bor deb ma'lumot berdilar. Mana mashinalar yig'ilib ketgan, bitta avtoturargoh uchun joyli mos qilinmagan bozorga, hududiga. Yo'q, bunoqa narsa. Yo, mana siz avtoturargoh hozir patta olasiz, to'g'rimi? Bu yerda mashina turadigan joy qayerda? Mana men bu joyni ko'rib turibman. Yana qayerda mashina turadigan joy bor? Buna shu yerda mana bu yerda. Ko'chada. Bu yerda turish mumkinmi mana? Buna men bormi? Men bu joyman. Mashina turadigan joyim bu yerda. Qanaqa mashina turadigan joy? Bu yerda hozir ichkarida boshqa joy yo'qmi mashina turishga? Yo'q. Mana shu faqat. İçkaya katlayı başlayıp çıkıyordu, nasıl taşıp çıkıyordu? Magazinler, doğru. Ve de aldığın asıl turagok bu geldi, doğru mu? Kim hem dükkanla kuruluyor benim için. Onu bilmiyorum, ne ki? Hazır belge malumatla bu için biz Oydin bozori 10 bıkını türümüz. Bir iki de fukaralı gapiga biniyor. Hazır biz içkaya çap koyduğu mahallenin içinde maşınla yığılgen, bozori ikiye maşınla qo'yilgan joy, 100 tane maşınla türüp de aholini yaşayan punkt içinde. Hazır bana 10 kolda bu yerde, hazır ko'rganingizdek, o ses. Hozir bitta pattachini ham bor, mashina yig'ot anaqa kirib chiqgan pul to'lab olyapti. Mana mana shu go'sh rastalar, mana shu do'konlar, o'ng qo'ldagi do'konlar o'rnida oldin avtoturargoh bo'lgan ekan. Avtoturargoh bo'lmagan bu yerda. Nima bo'lgan bu yerda? Ana, beton bo'lgan. Qatta? Beton bo'lgan. Bitta yo, bitta mashinalar kirib turgan joy bo'lgan bu yerda. Bu do'konlar qachondan mashina o'tkazgan? Bu do'konlar qachon tushgan? Siz bo'lmagan deysiz, qatta ma'lumotingiz egasi bo'lmagan haqida. Mashinalar qatta turgan avtoturargoh. Oldin mashinalar bozorga kelgan mashinalar qatta turgan.
Машина yapıramadı, maşina turgan joyda. Avtoturgoh bo'ladimi? Hop, shuni yapıramadi. Hozir maşina turgan joyi o'rniga bo'sh rastalari qo'yilgan, to'g'rimi? Yangi rastalar bular. Maşina turgan joy qisqarganmi? Shuncha maşinalar ko'chaga chiqib ketgan, yo'l narigi betda hamda bozor chap mahallaning ichida turibdi. Ko'rdingizmi, maşinaning kirib mahallaning ichiga 200 ta maşina turibdi. Aholi yashaydigan domlarning orasida turibdi. Mana shuni gapiraman sizga. Mana mana shu yerda hozir oldin maşina turgan joy bo'lgan. 100 tami, 150 tami? Maşina turgan joy bo'lgan. Siz qaysi yildan beri ishlaysiz bu yerda? Nechinchi yildan beri ishlaysiz? Bildim işte. Geçinler mi? Orka tamonda aka siz aytyapsiz. Orka tamonda domlar aytyapsiz. Orka tamonda domlar. Dom acha bozorni acha tarafi dom. Tushundim. Shu moshinalar moshinalar qo'ygan joy bo'lmagan uchun shu yoqqa qo'yishyapti. Odamlar hammasi kim buyum bozorga kiradi. Buyum bozorga tamon. 3 ta 2 ta buyum bozor bor. 3 ta bo'lsa. Bozor emas, buyum bozorimi, mana shu dehqon bozorimi? Shu 3 ta bozor turibdi. Shu bozorga umumiy uchta har xil bozor bo'lsa ham moshina qo'yadigan joy bo'lish kerakmi? Qayerda qo'yadi moshinani? Avtostansiya bu, qanaqa bu? Avtostansiya. Yo, avtostansiya hududida kim nima turadi? Taksi parkovka turadimi? Bu yerda avtobus mana stansiyada xizmat ko'rsatgan avtobuslar yoki moshinalar turadi. Bu yerda aholi uchun, bozorga qatnaydigan aholi uchun turmaydi-ku bu mashina, to'g'rimi? Hozir kirzadimi hamma avtostansiya moshina qo'yish kerakmi? Uchga ruxsat berib qo'ygan ochiqchasiga. Bo'ldi, oshini ham ko'ramiz. Ketdi. Ovoriy mashina yigitdi, chuchunma bu. Xalq zalba qilgan yo'q. Xalq zalba qildi, deyman, bekorga kelmayman. Menga shaxsan qiladi xalq zalba qiladi. Olmaliqdan zalba qildi. Menda Surxondaryodan ham zalba qilsa. Men bitta olmaliqni ishlamayman. Olmaliqdan nima deydi? Ujib bo'ldi. Nima bo'ldi? Tadbirkorlarga joy berdi, rasmlar berdi. Qani joy ber, qani joy, qani. Ko'rdingizmi siz? Qatta joy berdi. Yo'q, berdi aka. Qani? Ishlayman degan ishlar. Qani joyi ko'rsata olasizmi? Joy ko'rasizmi? Joy yuba ko'rib keldimi? Bozor ko'm bilan qani joyi? Aka ishlayman deganiga joy qilib berdi. Yo'q, joyi, joyi deganiga tikuv mashinalari berdi. Menga e'tiroziz nima hozir sizni? Men aka yurib. Men sizdan yurib kelaman. Mayli, o'zim yursam. Yurur aka, men. Marqam, dummisiz siz, kimsiz siz? Dummisiz siz? Aka men blogerman. Bloger bo'lgan unaqa bo'lmaydi. Kutni orqasida yurmaydi odam kutni. Bora siz o'zingiz rahbarsiz qiling. O'z hokimiyatingizga boring, unaqa ishingizni qiling, mayli. G'alati bloger ekansiz siz. Blogerlar ahvoli olmaliqqa. O'zi blogeri taqid qilib yubdi. Bundan ko'ra foydaliroq ish qilsangizchi bozor, odamlar o'ylasangiz, ahvoli qarang bozoringizni. Mana bu pattalaringizni qilayotgan ishlar, bozor to'mlaringizni. Nima bo'yicha birinchi o'rin turadi? Nima bo'yicha birinchi o'rin turadi? Tartib bo'yicha. Rekonstruksiyadan xabaringiz bormi? Nima ish qilingan? 14 milliardlik xabaringiz bormi rekonstruksiyadan? 2016-2018 yil bloger ekansiz. Xabaringiz bor, nima ish qilingan? Nima qurilgan? Qaysi bozor? Eski bozor bo'lgan ungacha. Qanaqa quriladi bozor? Bozor o'zi turibdi-ku. Ustida faqat obshivka qilingan. Qanaqa bozor quriladi? Xabaringiz bormi? Bozor. Bozor katta. Qatiy katta bo'ldi. 1 gektar joy turibdi shu. Mana hozir biz bozori hududini aylandik. Tadbirkorlar bilan gaplashib, bozor rahbariyati, ichki ishlar bo'limi boshlig'i, shu bozor hududida joylashgan sektori, Oydin dehqon bozori masalasida. Hozir mana biz ichkarida avtoturargohlar, tadbirkorlar joylashgan joyi, bu holat bo'yicha soliqchilar idorachilari bo'yicha tadbirkorlarni ko'chada yoyma ishlagan ayollarni mol-mulkini olib qo'ygan holati qaysi joyda bo'lgan va ularga o'rin-o'rin bozor rahbariyatidan taklif qilingan joylar hudud bo'yicha biz joylarni o'rganib chiqdik. Hozir bizlarni bozor davomida do'stimiz bloger Vohid degan yigitimiz bor ekan. Keling, bu narsa deysizmi? Munosabatingizni bildiring. Hozir Vohid degan yigit Olmaliqi bloger ekan. Telegram kanali qaysi kanalda sizga? A? Olmaliq hayot ekan. Bizlar savolimiz orqamizdan olib yurgan ekanlar, telefonga to'xtab nima kimligini tanishdik, shu bloger ekanlar. Nima masala desa, hozir bu bozorda hamma tartib joyiga tushdi. Hech qanaqa e'tiroz yo'q, nimaga ovozlar, kim arizasi tushganmi degan masalada ko'tardilar. Bu masalada yana oydinlik kiritmoqchiman. Bizaga bu yerda ikkita masala bo'yicha murojaat tushgan. Bozordagi tadbirkorlar shu rastalarni qo'yilganiga soliq idorasi tomonidan hamda yoymachi fuqarolar hamda bu yerda bozorda ishlagan sobiq tadbirkorlar 2016-yil, 2018-yil prezident farmoniga asosan Oydin bozorini, dehqon bozorini to'liq rekonstruksiya qilish bo'yicha davlat dasturida 14 milliard degan murojaat bilan tushdi. Pulni to'liq o'zlashtirilmagan, lekin bozori yangi rahbari bilan gaplashganimda 8 milliarddan ko'proq 9 milliardga yaqin pul bu yerga ajratilgan, bozor rekonstruksiya qilgan dedilar. Bozori qaysi joylari rekonstruksiya tushganligi haqida ko'rsatib o'tdilar. Mana bu ikkita o'rtadagi gumbaz to'liq loyiha chiqqani, keyin orqa tarafdagi go'sht rastasi qurilgani hamda bir ikkita
masha ikkita uchta do'kon bozori o'rtasida qurilgan. Qolgani atrofida tadbirkorlar o'zi xususiy mulki bo'lgan uchun ular o'zlari o'zining hisobidan xarajatlarni qilgandilar. Rekonstruksiya bo'yicha bu yerda tashqari obod bo'lgan hududini aytdilar. Lekin bitta masalaki 2016 yil tasdiqlangan dastur bo'yicha 18 yilda sobiq hokim Marag'zam aka hozirgi kunda Qibray tumani hokimi bo'ladilar. Bu yerda rekonstruksiya qilingandan keyin hozirgi kungacha mana bu 21-yil aprel oyi, lekin shu qilingan ishlar hali qabul komissiyadan, maxsus komissiyadan qabul qilinmagan. Shu masalada oydinlik kiritgan. Shu masalada hokimiyat, Olmaliq hokimiyati matbuot xizmati Dilafruz Ro'ziyeva hamda bozor rahbariyati, ichki ishlar bo'lim boshlig'i Iskandar aka bilan shu masalada suhbat o'tkazdik. Bozor rahbari shu qilingan ishlar bo'yicha barcha hujjatlar komissiyadan o'tib hokimiyatga taqdim qilingan, lekin hokimiyat tarafidan oxirgi komissiyani xulosasi tasdiqlanmagan degan ma'lumot bor. Bu ma'lumot tasdiqlandi bozor komi rahbari tomonidan. Shu masala bo'yicha lavha oldik. Siz hozirgi bo'lgan manga murojaatingiz bo'yicha qanaqa manga qo'shimcha etmoqchisiz yoki qanaqa e'tirozingiz bor? Hozir orqamdan kechirasiz va o'zim bilan qolgani kelganman. Nima ishingiz bor desam, orqamdan qolmayapsiz. Anchadan beri shu masala nima deyolasiz hozir? Nima e'tiroziz hozir? Men faoliyatimga qanaqa e'tiroz? Faoliyatingiz xossiz, nimani anaq qilmoqchisiz? Men shundan oldin sizga yetkazdimmi masalani? Bu yerda birinchidan soliq idorachilari tomonidan hozir tushuntirishim bo'yicha kelganim maqsadim nima etdim sizga? Bir nechta maqsadi. Shu bo'yicha men hozir siz nimaga bu masalani tinchib ketdi, ko'taryapsiz degan vaj keltirasiz? To'g'riroq, aniqroq bildirsangiz menga munosabat. Hozir nima sizga yoqmagan? Yo'q, yoqmagan joy emas. O'sha nalog bo'yicha o'tib ketdi u narsa. Bu shundan keyingi hozir yoymachilar bo'lgan holat joyini, yoymachilar ishlayotgan joyini, yoymachi ayollarga hokim kelib o'zlari soliq idorasidan tashkil qilingan do'konlarni keyin undan keyin qo'yilgandan keyin o'tish do'konlarni olib tashalgani, tadbirkorlar bozor tadbirkorlarni e'tiroziga binoan, aholining e'tiroziga binoan degan uchun joyini shuni joyini ko'rgani, o'rgangani keldim. Hamda sizga yana qaytadan aytaman, bozori rekonstruksiya masalasi bo'yicha o'rgangani keldim. Qanaqa rekonstruksiya ishlari amalga oshirilgan, bozor ma'muriyati shu rekonstruksiya bo'yicha nima bayonot bera oladi va shu rekonstruksiya ishlari bo'yicha oxirgi komissiyani, qurilish komissiyasini qabul qilgan, hozirgi kungacha qabul qilinmaganligi masalasini aniqlik kiritish uchun keldim. Sizga qanaqa, sizga qo'shimcha, sizga hozir e'tiroz qilayotgan masalani tushuntirib bera olasizmi? Endi bu bozor ekspertizasi bilan kelgan bo'lsangiz, unga men unaqa qilmayman, bemalol unaqa qilaman. Endi kechagi agar o'sha nalog bo'yicha kelgan bo'lsangiz, faqat masala emas. Va siz hozir tanishdik, orqamdan yurdingiz. Men o'zim xolis lavha olmoqchiman desam, orqamdan qolmayapsiz. Haligacha men sababini tushunmayapman. Siz bozor rahbariyati yoki hokimiyati tarafini himoya qilish maqsadida yo'qsizmi? Endi siz blogersiz. Endi blogerlar bilan ko'plab gaplashganman. Blogerlar faoliyatida unaqa siz hozir xatti-harakatingiz sal shubhali tuyulayotganki, siz bitta kimdir tarafini himoya qilib, qiziqishini himoya qilgan deb qolsa-da. Bozori o'zingiz endi shahringizni bozorini himoya qilayotgan, nimadan himoya qilyapsiz tushunmayapman shu narsani. Biz endi bizani faoliyatimiz bitta negativ emas, qoralash emas. Biz oydinlik kiritmoqchimiz. Shuning uchun men hokimiyat vakilini taklif qildim. Bir o'zim bir taraflama yoritmadim. Fuqarolar bilan gaplashdim, ko'chada savdo qilayotgan, ichkarida savdo qilayotgan tadbirkorlar bilan gaplashdim. Bozor hokimiyati vakili, matbuot xizmati rahbari bilan chaqirtirdim. Bozori rahbari keldi, ichki ishlar mas'ul rahbari keldi. Yana shuncha sizga ham savolingizga ham javob berdim. Hozir orqamda yursiz, menga yoqmayapti va shubhali tuyulyapti. Xalaqat emas, men bu orqamdan bu odam yo'llangan odam emasman. Siz yo'llangan odamning xatti-harakatini qo'yasiz, siz g'alat. Siz hamkorlik emas, siz orqamdan meni olib turib, meni ustimdan nazorat o'rnatyapsizki, men shuni tushunmayapman. Siz qanaqadir boshqa bir g'ayri tabiiy qiziqishlaringiz bormi, tushunmayapman shu narsani. Ko'ryapman, kuzatyapman. Bu meni shahrim, meni bozorim degan tushuncha bu g'alati tuyulyapti. Shahar bozor, bozorda endi. O'zi ohangaringdan bo'lsam agar chiqib keladi u yerga. Kim chiqib keladi? Blogerlar bor. Men shu kungacha mana Xudo xolasa 1 yildan beri Toshkentning qaysi tumani, Toshkent viloyatining qaysidir viloyatlari, shahrida yurdim, viloyat Surxondaryo, Qashqadaryo, Namanganda yurdim. Hech kim menga chiqib kelgani yo'q-da. Shu hozir holat bo'yicha menga bu qiziqish yengil yo'nalishim blogerlar taqib taqibga o'xshab qoldi-da. Hozirda unaqadan
Aytibdi bu tushirgan yurtdi. Kim aytibdi? Qorolar. Ha, endi siz bu yerda nazorat qilgani keldingiz. Kim tushirgan? Qani, bizmi keldim? Ha, boshqa narsangiz yo'q. Tanishganimdan xursandman.